Sirol, kalbasa va go'sht mahsulotlari. Musa. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, hurmatli yurtdoshlar. Barakasini bersin ko'rsatuv yana xonadoningiz mehmoni. Ko'rsatuvimizning bu galgi soni qahramoni xonanda Shaxnoza Otabayeva. Qayga bormay sizni islar ko'zlarim. Izingizdan termulgan bir qo'shiq aytayin sevinib o'ynang davr sizniki qoch qoch yo'limda turmadiman bor bor ismdan yurmadiman qoch qoch yo'limda ko'rsatuvimiz homiylari hilol kalbasa va go'sht mahsulotlari hamda Musa savdo belgisi. Ko'ramiz, xonanda Shaxnoza Otabayeva bugun qanday taom tayyorlaydilar va savdo qilish mahoratlari qay darajada. Birgalikda buni guvohi bo'lamiz. Siz ham biz bilan bo'ling, zerikmaysiz. Ketdik. Azizlar, mana biz xonanda, Pol davlat mukofoti sovrindori Shaxnoza Otabayevani xonadonlariga yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xursandmiz sizni ko'rganimizdan. Xonadoningizga hozircha kirmadik. Hali o'zgarish sabablari bor. Ovqat tayyorlash uchun kiramiz xonadoningizga. Ungacha ko'rsatuvimizda shartlari bor, o'ziga yarasha. Mana shu qutularda pullar berkitilgan bo'ladi. Bulardan bittasi faqat sizga tegishli bo'ladi. Undan oldin qutini tanlashdan oldin kering kelishib olamiz. Bugun qanaqa taom tayyorlaymiz? Shaxnoza Otabayeva bizga qanday taom tayyorlab beradilar? Endi shu shoshilinchli uyga mehmon kelib qolsa, xizmat ketishimiz kerak, lekin mehmon kelyapti. Shu paytdan foydalanib ko'proq tovuq bilan kartoshka dimlayman. Qozon kabob tovuq. Tez pishadi. Ha, juda ham tez va juda ham shirin. Eng asosiysi ovqat. Qozon kabob faqat tovuqli. Tovuq go'shtidan. Tovuq go'shtidan qozon kabobni Shaxnoza Otabayeva bugun bizga barakasini bersin ko'rsatuvda tayyorlab beradilar. Faqat bu taomning masalliqlari nech pulga bitadi? Buni hozir aniqlaymiz. Marhamat, qutichalardan birini tanlashingiz kerak. O'rtada yuraylik. Mana shu o'rtadagini tanlaymiz. Marhamat. Ochishingiz mumkin. Nech pul ekan? Nech pul bo'ldi? 35 ming ekan. 30 to'rt topdimmi? Aha. 35 mingmi? Mana sizlar, demak, Shaxnoza Otabayeva tanlagan qutilarida 35 ming so'm. Yetadi, orttiramiz mana. Mana bu sizga qarang. 55 ming so'm. Etmaysizmi, undan qo'ymaysizmi? Yo, hammasi haqqoniy, barakasini bersin ko'rsatuvda. Hammasi haqqoniy. Mana 3-chi qutida 75 ming so'm. Eng kamini tanlabmanmi? Eng kamini. Hech xafa bo'lmang. Hali bu hammasi emas. Kam miqdorda pul chiqqani uchun ko'rsatuvimizda imtiyoz bor, ya'ni sizga ajratilgan homiylarimiz tomonidan bir mahsulot beriladi. Mana shu mahsulotni foydalanib, barter evaziga, ya'ni qaysidir mahsulotni olishga qiynalsangiz, uni homiylarimiz tomonidan berilgan faqat bittagina imtiyozdan foydalanib, mahsulotni berib, o'rniga o'rin boshqa bir mahsulotni xarid qilishingiz mumkin. Ana endi qaysi bozorga borishimizni aniqlab olishimiz kerak. Qaysi bozorga boramiz? Endi biz ko'proq har xil bozoriga boramiz. Bizga yaqin ham juda ham o'sha hamyonbob asosiysi o'shaning uchun o'sha yerga boramiz. Biz Shaxnoza Otabayevadan, demak, tovuq go'shtidan qozon kabob qanday tayyorlanadi? 35 ming so'mga. Birgalikda ko'ramiz, ketdik bozorga. Tovuq go'shtidan qozon kabobga tovuq kerak bo'ladi. Assalomu alaykum, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Ёшлар телеканалидан баракасини берсин ko'rsatuvi. Xonanda Shaxnoza Otabayeva bugun ko'rsatuvimizni mehmonlar. Tovuq go'shtidan qozon kabob qilib bermoqchilar. Endi tovuq olishimiz kerak. Qanaqasini olamiz? Qozon kabobga kichkina yaxshi bo'ladi. Qanot yaxshi chiqadi. Ta'mi ham. Oyoqlardan, tovuq oyoqlaridan qilinar-da, adashmasam. Yo'q. Bu ham yaxshi, lekin bundan zo'r. Bu shirinroq chiqadi. Mana 35 ming pulim bor. O'shanga kilosi necha pul? Kilosi 20. 6 ta bering. Oftas qancha chiqardi, ko'ramiz. Qancha chiqadi, ko'ramiz hozir. Nech pul bo'ldi? Nech pul? 20-50 bo'ldi, 20 bo'ldi. 1 kilo bo'ldimi hozir bitta? Ha. 20-50 bo'ldi. 20 bering. 20 ming, 2 millionga yordam berdilar. Yana tushib bera olasizmi? 20 ming qiynalib qolmaysizmi keyin? 5 ming deb yo'lmayman. 17 ming bering. 18 bering. 17 bersam bo'lmaydimi? 3 ming so'mga tuz olishimiz kerak. Tuz olardim-da. Yigirma ikkidan 18 ga tushdi. 4 mingga hozir manga nima dedimi? Tushirib berdilar, rahmat. 4 mingga ancha narsa olaman. Oldim. Savdo pishdi, birinchi mahsulot olindi. Olindi-ku.
Rahmat. Charchamang, salomat bo'ling. Qaytimini olishimiz kerak. Albatta. Rahmat. Rahmat sizga. Barakasini bersin. Baraka topsin. Qo'lingizga bersin. Rahmat. Endi Shaʼnoza opa nonsiz bo'lmaydi. Har qanday ovqatga ham barmoq kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday yashaysiz? Sog'ingiz yaxshimi? Biz Ёшлар телеканалida Barakasini bersin ko'rsatuvi. Bu galgi mehmonimiz Shaʼnoza Otaboeva, xonandamiz, sevimli ijodkorimiz. Endi ikkita non kerak. Qanaqa joydar nonlardan olamiz? Nech pul bo'ladi? 3000 so'mdan. Lekin men patr shunaqa chiroyli turibdi. Endi menga 35 ming so'm pul berishdi. Men hozir 35 mingdan ozinasini ishlatdim. Men shunga ovqat qilib berishim kerak hozir. Lekin men shu patringiz yo'qotdi. Yigit kelayotgan bo'lsa, patr beramiz. Kinejon qancha qilib berasiz endi buni kelishtirib? Arzon qilib beraman. Ha. Qancha? Sizga arzon qilib beraman. Bitta qo'shiq aytib bering, mayli. Ana. Yo'q. Bozordami? Xonandalarni ko'rgan, televizorda ko'riladi endi. Qo'shiqni eshitiladi. O'zingiz ko'rgandan keyin vaqtdan unumli foydalanishmoqchi. Bo'ldi. Bitta qo'shig'imiz bor. O'ynang onam degan. O'sha qo'shiq ijro etib beraman. Umringiz uzoq bo'lsa, farzandlaringizni nomidan qabul qilasiz. Bir qo'shiq aytayin, sevinib o'ynang, davr sizniki, berilib o'ynang. Biringizda quyosh, biringizda oy, farzand sizniki, kerilib o'ynang. O'ynang onam, jannatim o'ynang, yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang. Ona jonim o'ynang, farishtam o'ynang, farzand sizniki, kerilib o'ynang. O'yamasin bugun ham qo'shiqlar. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, vatanda turaman de. Ha, nech pul qilib berasiz? Arzonroq qilib beraman. Voy, o'ldirdilar. Qancha qancha? Mana sizga sovg'a. Voy! Shunday beryapsizmi? Voy! Mana. Ana, men tushib ko'radilar. Lekin Lekin qilish kerak baribir. Nonni tekinga pishmagan farq. Albatta. Nima derdi? Qo'l haqi dedimi? Qo'l haqi? Ha, qo'l haqi. Mayli. Maylimi 1000 so'm berib qo'yaman qo'l haqi. Lekin xudo xolisi yaxshi kuningizda albatta xizmat qilamiz. Kunlarni eslaymiz. Sog' bo'lasiz. Rahmat, baraka toping. Meni juda ham qo'lladingiz bugun. Men hozir shokdek anaqada kelyotdim. Nima qilaman? Qanaqa qilib yetkazaman deb. Meni ham juda ham zo'r patr bilan va o'sha meni mablag'imdan ham yordam qildingiz. Baraka toping. Bozoringizni bersin. Maza qildim. Rahmat. Bozoringizni bersin. Nonlaringiz uchib ketsin, bizani eslab turing. Rahmat katta. Sog' bo'ling, rahmat. Ana, bo'ldi. Ana endi. Xo'p. Nima kalbasa, sir yoki yog' olishimiz kerak, tuz olishimiz kerak. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Chalchin bozorlar qanday bo'yapti? Rahmat, Allohga shukr. Ancha bugunga tushmaganimga narli ko'tarilib ketibdim. Yaxshi, baribir yaxshi. Yaxshi, to'g'ri. Ёшлар телеканалidan barakasini bersin ko'rsatuvi. Xonanda Shaʼnoza Otabayeva bugun mehmonimiz. Bizga sizning do'koningizdan yog' bilan tuzmi? Tuz kerak. Qani yog'ingiz? Shu eng kichkinasini bir marta ishlatiladigan. Ha, bo'ladimi? Bo'ladi. Ya'ni tuz yog' bo'ladi. Xo'p, kelishtirib berasizmi? Qanaqa bo'ldi? Sovg'amiz pishdimi, pishmadimi? Nech pul qilib beryapsiz? Qani, yog' 3000, 16000 bo'ladi-da. Savol beraman. Agar o'sha savolga javob bersangiz, 10000 ga beraman, bo'ladimi? Shuning, yo'qmi? Yo'q, ko'rsatuv sharti bor, do'stim. Hozir 35000 so'mga ovqat tayyorlashlari kerak, xonandamiz. Bu mali sizga bo'la qolsin. Uylanganmisiz? Yo'q. Voy, assalomu alaykum. Hali to'yingizgacha kelin salomingizni o'tkazib beraman, unda qilmang endi. Qani, hali bitta qo'shib aytdilaringmi? Qancha qilib berasiz? 5000 ga beraman, bo'ladimi? Yo'q. Kelasiz. Bo'ldi. Bilmaysiz. Bilmaysiz. Oh azizim, sevishimni bilmaysiz. Bilmadim o'ri endi. Bilmaysiz. Eh, bilmaysiz. Meni hozir shunaqa vaziyatdan olib chiqib ketganingizni, meni poddержка qilganingizni vobshe bilmaysiz. Rahmat. Baraka toping. Rahmat sizga.
yaxshi kunlaringizda xizmatda bo'linglik. San'atkor bitta gapi bor, yaxshi kuningizda xizmatda bo'linglik dedi. Bozoringizni bersin. Sizdagi insonlar ko'paysin. Boringizga shukr. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon sizga. Shundaylar bersin, rahmat. Rahmat. Asosiy mahsuloti to'g'li qozonqovoq, kartoshka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshi bo'lsin. Biz hamma narsa oldik. Bizga 35 ming pul berildi. Umrimda 35 mingga bozorlik qilmaganman, lekin hisob ularga. Ortidan qo'shib bo'ladi. Xonandalar juda ham qo'shiq aytib berib, ancha narsa oldim lekin. Menda hozir 11 ming pul qoldi. Iloj boricha shundan ham ekonom qilishga harakat qilamiz. Menga 4 ta kartoshka bilan 1 ta dona piyoz. Kilosi necha pul edi o'zi? 6.5 ming. 3900 so'm deb bo'ldi. 3900 so'm deb bo'ldi. Hop, bitta piyozingiz. Mana shuni. 4.5 ming bo'ldi. Ma'qul keladimi yoki kelishtirib beramizmikanlar? Nima qilamiz endi? Bizda imtiyoz ham bormi? Rozi bo'larlar. Mana 35 ming so'mlik xarajatni qildilar. Bittagina homiylarimizdan sovg'a bor. Hilol kalbasa va go'sht mahsulotlaridan bitta mahsulot bor. Imtiyozlari sifatida mana shuni agar o'zlari xohlasalar sizga sovg'a qilib bersalar, kelisha olsangiz. Agar rozi bo'lsangiz, bo'lmasam yana tushiramiz narxini. Menga o'sha anaqa sovg'angizni bera qoling. Shundoq berib olasizmi? Ha? Berib olasiz. Ey, gap yo. Rahmat. Sog' bo'ling. Baraka toping. Rahmat. Rahmat katta. Baraka toping. Bozoringizni bersin, barakasini bersin. Mana xonimizdan hilol kalbasa va go'sht mahsulotlaridan imtiyozlari rahmat. Bu sizning imtiyozingiz. Lekin men sizga beraman. Almashib. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Savdoingizni bersin. Bugun rosa narsasi uchib ketadi, ko'rasiz, meni eslaysiz. Rahmat sizga ham. Rozi bo'ling. Nega tuzlamaga keldik? Endi qush kunida hozir tuzlamalarimiz eng yeyiladigan payt. O'shaning uchun keling, pomidor bog'i yig'ing. Assalomu alaykum, yaxshi bo'lsin. Bizaga ham tuzlama. Qancha bering? Kilosi necha pul uni? Kilosi 10 mingdan. 10 mingdan. Yarim kilo bersam bo'ladimi? Yarim kiloingiz qancha bo'ladi? 5 ming bo'ladi. 5 ming qilaman. Meni ham tushirib bering. Menga 35 ming pul berishdi. Pul berishmadi. Men o'zim tushunsin tanlab oldim. O'shanga men hozir bozorlik qilib ovqat qilib berishim kerak bularga. Rahmat. Qancha bo'ldi? Qoyilik, rahmat. Meni bugun anaqadan olib chiqib ketdingiz bor-ku. Vaziyatdan olib chiqib ketdilar. Men 35 mingga qanaqa bozorlik qilaman deb kirib kelyotdim. Mazam qochib. Qo'rqib qoldi. Qarang, hali ziravorlar olish kerak. Ha. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Barakasini bersin. Katta rahmat. Ziravorlarmi? Ziravorlar. Tamam, assalomu alaykum. Charchamay qilamiz. Xo'p, akajon bizaga qozonqovoqga to'yda chiqsa bo'ldi. O'zi chiroyli qilib. Maza ham beradimi, hisob? Endi u yog'i sizning qimmatingiz endi. Nima qiling? Alohida alohida qilib beraymi yoki aralashtirib? Bitta qilib bersangiz ham bo'ladi, baribir savoraman. Hammani ko'ngli har xil, xohlasa alohida qilib beraman. Keragini savolish. Yo'q, o'sha kerakli-keraklidan bitta qilib bersangiz ham bo'ladi. Baraka toping. Savdoingizni bersin, barakasi bo'ldi. Albatta. Zira ham solib beryapsiz. Zirani rostagasi bilan solyapman. Ey, gap yo'q, lekin rahmat. Qozonni ochganingizda faqat zirani mazasi keladi. Hali. Deymizmi? Ha, ha, ratatuyda. Dedik-ku. Rahmat. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? O'sha qozonga savotgina duo qilib qo'ysangiz bo'ldi, xudo xohlasa. Barakasini bermadingiz. Sizga sog' bo'ling. Quruq bo'lmasin baribir. Quruq bo'lmaslik kerak. Qo'l haqi degan narsa bor-a? Ana biz sovg'a qilishni o'rganib qolganmiz-da, rahmat deb ketib boramiz. Lekin qarang, shu narsani endi mana shu ko'rsatuvdan keyin bilib oldim. Qo'l haqi degan narsani baribir tashlab ketish kerak. Mayli, o'shan bo'lsa ham, ko'p o'rinda ko'ramiz. Barakasini bersin. Arzimasa ham, qo'l haqi, rahmat. Bozoringizni bersin. Ijoliga agar bo'lsa. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Xo'p, non bor, tuz, yog', hamma narsa. Zira. Hamma narsa oldik. Bitta meva chevi qoldi. Nevaga hojat yo'q. Hammasini oldik. Endi uyga? Uyga. Ana endi xonadonga borib, oshxonada tovuq go'shtdan qozonka bor. Ketdik. Birga yuringlar. Barakasini bersin ko'rsatuvi davom etyapti azizlar va biz mana Shaxnoza Otabayevaning xonadonlariga yetib keldik va bu yerda va'da qilinganidek tovuq go'shtidan qozon kebobni tayyorlashni boshlaymiz. Nimadan boshlaymiz? Juda ham narsamiz ko'p. Endi baribir hammasini ketmaydi deb bo'ldi. Albatta, shu tovuqni yarimini olib qo'yganini bo'lib berasiz menga. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Yordam berib olasizmi? Yordam beraman. Kartochka piyozda menga. Ishlash bilan baravar suhbatimizni ham qilaveramiz. Muxlislaringiz juda ham ko'p. Ko'rsatmasin, bozorda ham
qo'shiqlarni so'rab, baribir boshqacha qarashadi san'atkorlarga. Lekin e'tibor beradigan bo'lsa, ijodingizda birozgina to'xtalishlar bar borida bo'lib turibdi, tanaffuslar bo'lib turibdi, qo'shiqlarning chiqishida, kliplarning chiqishida uzilishlar bor orada. Ozmi, ko'pmi, baribir. Buning ham sabablari bo'lsa, oilaviy sharoit ayollarning o'zini. Lekin albatta, farzand. Ketma-ket endi ko'pchilik biladi bu narsani. O'shanga albatta ayol kishi san'atkor ayollarga baribir ikkita tomonni birga olib borish qiyinroq bo'lar ekan. Shuning uchun ozgina tanaffus qildim. Xudoga shukr, mana qaytdim. Birdaniga 3-4 ta qo'shiq qildim. Oxirgi paytda Adajon degan ona haqida, keyin kelinchak, o'zbeklarni bilasiz, onasini tabriklash uchun, otasini tabriklash uchun kelin pochchalarimiz. Xullas, iloji boricha kelinlik mavzuda qo'shiq qildim. Demak, hozir muxlislarimiz ko'rishyapti va Shaxnoza Otabayevani asosiy maqsadlari ijod qilishdan bu eng birinchi o'rinda moliyaviy tomon degan fikr kelib chiqdi. Masalan, biz el xizmatida yuramiz, kelinlarimizni kuzatish marosimimiz bor. O'sha yerda qo'shiq so'rashadi. Kelinlarga atalgan. O'sha paytda nima aytishni bilmay qolasiz. Shunaqa narsalarni, shunaqa qo'shiqlarni. Demak, kamchiliklarni to'ldirish maqsadi. Albatta, albatta. Hali juda ham ko'p mavzularni qilamiz, lekin ijodga qaytdim. Bolalarimni o'zi yurib, o'zi borib choy ichadigan, o'zi kashasini tayyorlaydigan yoshiga kirgizib qo'ydim. Endi xudo xolasa bu yog'iga ijodni boshladik, davom ettiramiz. Yangiliklar ko'p hali, xudo xolasa. Muxlislarga atalgan yangiliklar bor. Shu qo'shiqlar, kliplar mana yaratiladi siz tomoningizdan ham, ijodkorlar tomonidan. Kliplaringizda asosan foydalanadigan aktyorlar o'zingiz e'tibor berasizmi ularga yoki maslahat berishadimi? Klipmeykerlarimiz, rejissyorlar qanaqa tanlov bo'ladi? Siz agar 3 yil davomida bitta klip oldim. Oxirgi 3 yil, lekin undan oldingilari bor. Oldingilarida. O'zingiz ham rollar ijro etasizmi demoqchiman shu yerda, bora? O'sha samolyotdagi hali ham menga vizit. Stuardessa roli. Stuardessa. Hali ham o'sha vizitni kartochkam bo'lib qolgan, hozirgacha stuardessa deyishadi. Oldin o'ynardik, hozir endi ozgina yoshingiz katta bo'lgan sari ozgina xijolat bo'lavar ekansiz. Xohlaganmisiz hech stuardessa bo'lishni bolalikdan? Meni ishga ham taklif qilishgan. Ha. O'sha klipdan keyin ishga taklif qilishgan, bahorda imtihon. Ingliz tilini o'rganib kelsangiz, siz bizga to'g'ri kelar ekansiz deyishgan. Lekin men san'at yo'l qo'ymagan tomonga o'tishga. Qo'shiq orqali doktor ham bo'lsangiz bo'ladi. Qo'shiq orqali o'qituvchi bo'lsangiz bo'ladi. Mana stuardessa bo'lsangiz bo'ladi. O'sha kliplaringiz orqali-da. Endi bejiz so'ramadim, hozir baribir kliplar ko'p. Men yaxshi bo'ybas to'g'ri keladigan ijodkorlar ham bor, inobatga olib qo'yilsa, balki kelajakda hamkorlikda ishlash nasib qilsa ajab emas. Har doim syomkalarga borsam go'dali bo'lib turardim-da. Maktabda ham go'dali bo'lib turganman. Bugun shunaqa bular bilan maza qilib birga syomochniy guruhda ishlayapman, chunki bo'ylari men yoqtiraman. Bo'y uzun insonlar bilan birgalikda. E, boringizga shukr. O'zimni kichkinagina his qilaman. Boringizga shukr. Baribir san'atkor bo'lgandan keyin xalqning e'tiborida, u xoh tanaffusda bo'lsin, xoh ijodi qaynab turgan bo'lsin, baribir xalqning e'tiborida bo'ladi. Qaysidir qismini, to'g'rimi? Birozgina yo'qolib qolsa, yaxshi chiqib kelayotgan san'atkorlar yo'qolib qolsa, mishmishlar ko'payishi boshlaydi. U uni hayotida unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Mana shu mishmishlarga munosabatingiz qanaqa bo'lsin? E'tibor bermayman, chunki jahli chiqib ketadi. Yo'q, mishmishlarni orqasidan qo'llashga vaqtim yo'q, to'g'risi. Menga mishmish emas, menga oilamni tinchligi. Mening ikkita o'g'ilchalarim bor. Ularni egizdek katta qilyapman. Ularni o'zi menga juda ham katta mishmish o'rnini bosadi. Hay, unisiga tegma, voy dod, bunisiga qarama, qochlaring, tegmalaring, shu bilan vaqtim o'tib ketadi. Farzandlarini tarbiyasi, deyapsiz, farzandlar bilan ko'p vaqtingiz o'tadi va san'atni ichida yurish qanchalik qiyinligini ko'ryapsiz, bilyapsiz, his qilyapsiz. Farzandlar xohlasa agar onajon san'atkor bo'laman, aktyor bo'laman, rassom bo'laman yoki aytaylik xonanda bo'laman deysiz. Qanaqa qaror deysiz? Ruxsat berarmidingiz ularga? Har qanday oson emas haqiqatan. Tan olish kerak san'at sohasida. Mana oiladan yiroqda, ertalab ketayotganda uxlashayotgan bo'ladi. Kechqurun ketayotganda uxlashgan bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha boshqa sohani tanlashdi. Oxirgi mana aytyapsiz klip olindi. Oxirgi 3 yilda bittagina klip deyapsiz, qo'shiq bozor qilayotganimizda ham eslab o'tdik bu taronani. Onalarimizga bag'ishlangan, onalarimiz juda ham yaxshi ko'rib eshitishyapti. So'rashyapti mana. Yo'q bo'lib ketganda ham mana odamlar shu qo'shiq uchun tanishdi, topishdi. Men hozir endi bola tarbiyasi bilanman desam, iltimos bitta dona shu qo'shig'ingiz aytib keting, iltimos onam uchun deb kuyovlarimiz hamma shunaqa. Men xursand bo'ldim va ko'pchilik ijro etadi bu qo'shiqni. Chet masalan Qozog'istonda, Tojikistonda, Qirg'izistonda ham aytishar ekan. Viloyatlarimizda menga videolar keladi, men xursand bo'laman. Demak, qanaqadir o'zimni o'rnimga ega ekanman, meni qo'shig'imni.
yaxshi kunlarda shu insonlarimiz, san'atkorlarimiz ijro etishyapti. Ustoz san'atkorlarimiz ham bolam rahmat qo'shig'ing uchun biz ham ijro etyapmiz to'yda. Yaxshi kunlarda deyishyapti. Men to'g'risi juda ham xursand bo'ladi. Albatta inson va onajonlarimiz ham hozir bizni tomosha qilishayotgan bo'lsa ajab emas. Keling qisqagina xirgoya bo'lsa ham onajonlarimiz uchun barakasini bersin ko'rsatuvi bir tomoshabinlari, muxlislari uchun, ekran qarshisidagi onajonlarimiz uchun mana shu qo'shiqdan qisqagina bo'lsa. Bir qo'shiq aytayin, sevinib o'ynang, davrsizniki berilib o'ynang. Biringizda quyosh, biringizda oy, farzandsizniki kerilib o'ynang. Boshingizga yoqsin Tangrim savobi, yetti osmonga ham yetsin navosi. O'zgarib ketsin ey obi havosi. Bir kelib dunyoga shodlanib o'ynang. O'ynang onam, jannatim o'ynang. Yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang. Onajonim o'ynang, farishtam o'ynang. Farzandsizniki kelib o'ynang. Juda ham zo'r. Onajonlarimiz o'ylaymizki xursand bo'lishdi. Va biz esa onajonlarimiz o'rgatgandek bitta ishni mehr bilan, e'tibor bilan qilish kerak deyildi. Men ham onam aytadilar doim, bitta ish qilyapsan, oxirigacha astoydil. Keling astoydil ovqatni qilishga kirishamiz. Davom etamiz, bizni kuzatib boring. Va nihoyat bu
bizdan qozon kabob tayyor bo'ldi. Shaxnoza Otabayeva o'z qo'llari bilan. Bizda ham bir ishtahani ochadigan qilib ko'rinishi zo'r. Ko'rinishidan ishtahani ochadigan. Ana tovuq bilan kartoshka rangi bir xil bo'lib qopti. Bir xil. Ajratib bo'lmaydi. Bu mahorat. Endi buni mazasini ham ko'rish kerak. Oling. Kesilishi yomon bo'lsa, kesilib ketibdi. Ha? Tovuqdan ham oling-da, tovuqdan ham. Tovuq bo'lmadimi? Yaxshimi? Gap bo'lsa mumkin emas, lekin juda ham shirin. Haqiqatdan ham mazali, juda ham. O'zim ham o'zimdan kutmagandim. Biz kutgandik, biz bilgandik mana shunaqa mazali taom chiqishini. Katta rahmat sizga. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Shaxnoza Otabayevaga 3 ta qutidan bittasini tanladilar va u yerda 35 ming so'm pul bor edi. Tovuqli, tovuq go'shtidan qozon kabobga. Eng kam pul deng, eng kam miqdordagi pulni tanlabman. Va qancha ortib qoldi pulingiz? 5, 6, 7, 8 ming orttirdim, 35 mingdan. 8 ming so'm ortib qoldi. Demak, mana tuzlamalar. Chiroyli patir nonlarimiz. Hammasini oldiga? Tovuq go'shtidan qozon kabob. Barcha-barchasi 27 ming so'mga. Mana shunaqa chiroyli dasturxon. Ortirib ham keldim. Buni mahorat desa bo'ladi. Ko'rsatuvimiz avvalida aytgan edik. Qanday ekan Shaxnoza Otabayevani savdo qilish mahoratlari. Mana o'zingiz ko'rdingiz, guvohi bo'ldingiz, aziz teletomoshabinlar. Katta rahmat. Shirin taom uchun rahmat. Qani? Endi ovqatga. Marhamat. Azizlar, mana ko'rsatuvimizning bu galgi soni ham o'z poyoniga yetib boryapti. Shaxnoza Otabayeva bilan birgalikda tovuq go'shtidan qozon kabobini tayyorladik. Juda ham mazali chiqdi. Yoqdimi? Juda ham zo'r. Sizga ham tashakkur aytamiz ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun, taklifimizga. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun. Yo'qlamaganingiz uchun albatta xursand bo'ldik. Bizda ham arzimas sovg'alarimiz bor. Homiylarimiz tomonidan atalgan hilol, kalbasa va go'sht mahsulotlari. Qolaversa, Musa savdo belgisidan o'zlarini siz uchun atagan sovg'alar bor. Qabul qilib olasiz. Yana qachon chaqirasizlar? Bunaqa mehmon qilursanglar, bunaqa sovg'alar berursanglar, odam kelgisi kelmaydi. Rahmat kattakon. Taklif uchun, e'tibor uchun. Endi qo'limizdan kelgancha ham tez, ham to'yimli biror narsa pishirishga harakat qildik. Xudo xolasi keyingi safar, keyingi ko'rsatuvlarda ajoyib allambalo dedi-yu. Albatta va'da beraman. O'rganib, tayyorlab, albatta muxlislarimizga tayyorlab beramiz. Sog' bo'linglar. Sizga ham katta rahmat. Ko'rsatuv haqida fikr mulohazalar bo'lsa, muxlislarga tilaklar bo'lsa, eshitamiz sizni. Lekin bu ko'rsatuvda bozorda yomon bo'ldi lekin. To'g'risi. Jahlim chiqdi. Jahlim chiqganini bildingiz-a? Bitta joyda bildingiz. Bilindi, bilindi. Anaqa kadr ortida. Chunki hech qachon endi aytaman, o'z vaqtimiz yo'q. Kerak narsani ham uydagilar olishadi har doim. Lekin bugun turib olib iltimos shuncha qilib bering deyish shunaqa qiyin bo'ldi, lekin qo'shiq ijro etganim hisobiga sovg'a qilib yuborishdi, men shunga hayron qoldim. Salomat bo'ling, ijodingizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Azizlar, demak, ko'rsatuvimiz o'z poyoniga yetib boryapti. Ko'rsatuvimiz haqida fikr mulohazalar bo'lsa, ekraningizda namoyon bo'layotgan Instagramdagi rasmiy sahifamizga murojaat etishingiz mumkin, yozib yuborishingiz mumkin. Biz albatta ular bilan tanishib chiqamiz. Barakasini bersin-da, yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Hilol, kalbasa va go'sht mahsulotlari. Musa.